Assalomu alaykum. Sizlar YouTube'dagi Ahmadjon Uz kanalini tomosha qilyapsizlar. Akalar, bugun 1 iyul 2024-yil. Shu ikkala 3 kaptar sotiladi. 2 qizlarga, 1 qizil to'shi. 3 modda ekan. Mana ekrandagi nomer, Shuhrat tog'on nomeri, Toshkentda kaptarlar. 3 ham uchirilmagan ekan, lekin bolalarni uchiryapti ekan. Bolalarni uchirgan videolar ham bordi, qo'yganim yo'q. O'ziga Telegramda yozasizlar, faqat lekin akalar telefon qilsanglar javob bera olmay qolar ekan. Uyda ustalar ishlayapti. Xullas qo'l bo'shamayapti deyapti telefonga. O'sha rost qiziqqan odam yozsa dedi. Telefon qilib, keyin nomerim beraman dedi. İşte ekan nomerim dedi. 3 200 dollarga beraman deyapti akalar. 3 bitta olgan odamga bo'ladigan 200 dollar deyapti. Agar ma'qul kelsa bir telefon qilib olsanglar bo'ladi akalar. 3 ham modal ekan. Keyin akalar Telegramda kanal ochib qo'yganmiz Ahmadjonuz deb gruppa. Gruppa ham bor. Gruppaga ham o'tdinglar. O'sha yerda ham kaptarlar oldi sotib qilsanglar bo'ladi akalar. O'sha yerga ham 3 mala tashayapti. Mana do'stlar bo'ladi. Hozir bu yerga ham ko'p odam tashayapti. O'sha yerga narxlarni yozib, 3 mashlarni ma'lumotni to'liq yozib tashlasanglar, bu yerda ham savdo bo'lyapti akalar. Haqiqatan zo'r bo'lsa, kaptarlar o'sha yerga tashab sotsinglar ham bo'ladi akalar. Ya, bu qizil to'shlar shu endi, qizil hakka, qizil to'shda endi shu ko'rinishi. Bolasini uchursanglar uchaversa kerak, chunki o'zi uchiryapti, uchyapti dedi. Lekin ota-onalar uchirilmagan ekan. Bittasi qora ko'z ekan, narigisi razniklar bo'lsa kerak. Mana birinchida turgani qora ko'z ekan. Narigisi oq ko'z yoki razniklar, chunki beri tomondagi ko'zi chap ko'zi oq ekan. O'ng ko'zi ko'rsatmayapti-da. E'tibor bermayapman to'g'risi akalar boshida. Razniklar yoki oq ko'z.